yosh katta insonlar zo'rg'a yurishibdi. O'zbekistonda erkak kishining qorni chiqqan bo'lsa, ha chiqsa chiqdi, obro'yda deyshadi. Albatta kelin salom bo'lishi shart. Har kuni ertalab o'tdi, hamma yuguradi. Kiyov bola, demak, o'zbek, demak, kelin yoki amerikalik, yoki bir ekvadorlik, yoki braziliyalik. Men aytamanki, O'zbekistonni sog'inaman, lekin milliy ovqatni sog'inmayman. Oyimdan shunaqa bir aytganlar oyim, va'da bergin, hech qachon fast food yemaysan. Bunaqa mikslar nihoyatda ko'p. Keyin sekingina o'sha kelinlardan so'radim, nimasi bilan afzal? O'zingizdan hali Braziliyadan ham erkaklar ko'p-ku, u yerda hali erkaklar bilan krizis yo'q-ku. Qadrli muxlislar, Odam hayot live dasturi davom etadi. Bizning navbatdagi muxlisimiz huquqshunos, xo'p, aktyor desak ham bo'ladi bemalol, teleboshlovchi, bloger Otabek Mahkamov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Otabek, suhbatimiz avvalida Birlashgan Millatlar Tashkilotida Orol hududi bo'yicha qabul qilingan rezolyutsiya haqidagi fikringizni eshitmoqchi edik. Savol uchun katta rahmat. Ushbu rezolyutsiya bo'yicha yurtboshimiz endi tashabbus bilan chiqqan paytlarida Nyu-Yorkda Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'sha paytda men ham o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotida edim Nyu-Yorkda. Shuning uchun ham mana shu rezolyutsiyani qabul qilinishini men eshitgach juda ham xursand bo'ldim va mana shu tarixiy voqeada kichkinagina bir qismchasida ham ishtirok etganligim uchun o'zimdan o'zim faxrlanib ketdim. Agarda rezolyutsiyani o'zini aytadigan bo'lsa, bu juda ham katta yutuq, chunki innovatsiya va texnologiyalar bo'yicha, demak, katta rivojlanish aynan hozirda Orol dengizini hududida bo'ladi, bu juda ham yaxshi, chunki o'z vaqtida qo'ng'iroq kelgan borganimda, bu borsa kelmasni, demak, Tuskona, o'sha yerda biz Gollivud bilan birgalikda kino ishlaganmiz va o'sha paytda men ko'rganman mana shu achinarli holatni. Va o'sha yerdagi, lekin o'sha paytda ham u yerdagi eng baxtiyor insonlarni ham men ko'rganman. Hamisha kulib, xursand bo'lib, optimizmga to'la bo'lgan insonlarni o'sha yerda ko'rganman. Mark Twain aytganki, o'z vaqtida optimistlar samolyotda ixtiro qilgan, pessimistlar parashyutda. Qoraqalpog'iston xalqi eng optimist xalq. Demak, o'sha yerda o'sha demak vaziyatni ko'rib, men o'yladimki, qachondir shunaqa yangilik bo'larmikan? Bu narsa 90-yillarning oxirida edi. Va hozirda men shu kunga yetdim, bu narsani guvohi bo'ldim va menimcha Xudo xolisi yaxshi natijalar bo'lishi kerak. Albatta, to'g'ri. Fikringizga qo'shilamiz. Otabek aka, ana endi siz bilan bugun biz Amerikadagi erkaklarning, ayniqsa bugun chunki erkaklar mavzusi bo'lyapti studiyamizda. Erkaklarning sog'lom turmush tarziga bo'lgan munosabat haqida bo'ladi va bizning hayotda, ya'ni bizning yurtimizdagi erkaklar bilan tafovutlar bormi, o'xshashlik jihatlari qanday, shular haqida suhbatlashamiz. Marhamat. Demak, o'xshash joylar juda ham ko'p, chunki Amerika erkaklari xuddi demak o'zbek erkaklariga o'xshab juda ham ovqatlanishni yaxshi ko'rishadi. Farq faqat shundan iboratki, agarda o'zbek erkaklari osh va somsani yaxshi ko'rishsa, Amerika erkaklari fast foodlarni, ya'ni shu gamburgerlarni yeyishadi, lekin ba'zida effekti bir xil bo'lib qoladi. Ya'ni juda ham katta qorin va keraksiz bo'lgan vazn ortadi. Vazn. Ha, shuning uchun bu albatta ham farqi, ham o'xshashi mana shundan iborat. Amerika erkaklarida shu narsani men ko'rdimki va mani hayotimni bu narsani yaxshilikka o'zgartirdi, chunki har kuni ertalab o'tdi, hamma yuguradi. Hamma yuguradi. O'zbeklar ham, Amerikada yashayotgan kim bo'lishdan qat'iy nazar, chunki bir marotaba men yugurgan chiqmadim, qo'shnilarim so'rashdi. Kasal bo'lib qoldingizmi deyishdi. Yo'q, tinchlansam ko'rmadim-da yugurib yurishingizni. Shuning uchun xolaxor so'rab qo'ymoqchi edim-da. Deydi, bo'ldi. Hech kim sizga bir baho bermaydi. Men yugurmayapsiz deb aytmaydi. Lekin o'sha sizdan hali hol ahvolni hali choy hali kosa tagida nim kosa deydi, so'rab qo'yadi, siz kerakli xulosani qilib olaverasiz. Sport zalga 90% xalq boradi. Agarda 99% bormasa, sport zalga borgan paytimda eng hayron qolgan joyim shundan iboratki, yosh katta insonlar zo'rg'a yurishibdi. Yoshi 70 dan 80 dan oshgan, lekin sport zalda. Va eng asosiysi, mana bunda imkoniyatlari cheklangan insonlar bo'ladi-ku, maxsus kolyaskalarda kelishadi. O'shalar ham kelib, o'sha yerda bemalol shug'ullanishyapti. Haligi sog'lig'i bilan bo'lgan muammolarga qaramagan holda. Ularga qarab keyin o'zimga savol berdim. Nimaga men shug'ullanmayman? Va haligacha Xudoga shukr, mana o'sha sport zalga ham, ertalabki yugurishga ham albatta boraman. Farqi yana shundan iboratki, bizda sport zallarda hozir ko'ryapman.
ko'plab sport zallar qurilyapti, xususan Toshkent shahrida va u yerda ko'plab, demak, erkaklarni uchratish mumkin. Lekin amerikachalik bu narsa ommaviylashmagan. Afsuski. Men xohlardimki, qachondir O'zbekistonda ham xuddi Amerikaga o'xshab, mana shu sportga bo'lgan e'tibor xuddi hayotning eng asosiy qismlaridan biriga aylanishini. Nimaga unaqa deb o'ylaysiz? Mana viloyatlarda ham borgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, u yerda ham sport maktablari ochilgan, ya'ni o'sha sport trenajyor maktablari ochilgan. Hattoki o'sha dehqon yigitlar ham ishidan, yumushidan ortib bemalol sportzallarga kelyapti. Otabek boshqa narsa nazar tutyapti. Insonlarimizni sportga bo'lgan munosabati va sog'lom turmush tarziga bo'lgan munosabati. Chunki trenajyorlar borligi bu yaxshi. 25 ta trenajyor qurib qo'yish mumkin. Lekin o'sha trenajyorlarga bo'lgan munosabat bo'lishi kerak. Foydalanmasa u agarda odamda psixologiyasida bo'lmasa, ya'ni bir narsa sport madaniyati deydi. Bu narsani o'sha hayot tarzini bir qismiga aylantirish kerak deb o'ylaymanda. Bizda yoshlarda bu e'tibor nihoyatda katta. Ayniqsa shu yosh yigitlarimiz o'sha yerda o'sha biceps, keyin tritsepslarni qiladi. Lekin 90 yoshli dodaxonlarni ko'rganmisiz sport zalida? Bormaydi, unda to'g'ri. Kamdan kam bo'ladi. Amerikada bu narsa odatiy holat. Shuning uchun men xohlardimki, O'zbekistonda ham o'sha yoshi katta bo'lgan insonlar ham choyxonada choy ichish yaxshi albatta, lekin choydan oldin shunda sport zaliga borib qo'ysa ham yomon bo'lmaydi. Hech bo'lmasa choyxonadan keyin. Yoki ovqatini hazm qilish uchun. Aynan shunga o'xshagan narsani so'ramoqchi edim. O'sha Amerikadagi o'zbeklar o'sha yurt aholisidan qanday jihatlari bilan ajralib turadi demoqchi edim. Buni suhbat davomida siz buni aytib o'tdingiz. Shuhrat aka, hozir bir narsa, mana yosh katta bizda operatorimiz Akmal akamiz bor-a. Akmal akadan so'raylik-chi, Akmal aka, siz sport zallariga borasizmi? Mashg'ulot oxirgi marta qachon bordingiz? Mana shu ko'rsatuvning o'zida ham kelib kelib fizkultura qilamiz. Ha, kamerani sudrayotgan paytda. Sport burchagimiz bor. Tabiiy sport zal ekan-da bu yerda. Suhbatimiz qizg'in bo'lyapti. Akmal aka, keling mikrofonga gapiring, chunki tomoshabinlarimiz ham ovozni sifatli eshitgani yaxshi. Mana shu ko'rsatuvga har kuni ertalab kelamiz, o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Kelganimizda xohlaysizmi, xohlamaysiz, sport maydonini ko'rgandek keyin gantelni ko'taramiz, 1-2 marta ajimayni qilamiz. Shuni qilamiz. Yoshlarga nisbatan qomat ko'ryapsizmi? Hamma ham shuhratga o'xshab sog'lom, tetik. Yo'q, men hech men bilmadimki, Akmal aka etvetim og'riyapti. Lekin haftada bir marta press kachat qilaman. Futbolga borishingiz ham o'zim endi futbolga borishim bo'sh qoldim, lekin ko'pda tepaman navaralar bilan. Hozir endi remont ishlari bilan bandlar, o'sha uylarda ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Shuning uchun menimcha kamroq borayotgan bo'lsangiz kerak. Hozir o'yda qoplar ko'taryapman. Tosh ko'tarish o'sha qop ko'tarish bilan barobar. Rahmat Akmal aka. Farqli narsalardan yana bir farqli tomonlardan iborat shu narsaki, masalan, agarda O'zbekistonda erkak kishining qorni chiqqan bo'lsa, ha chiqsa chiqdi, obro'yda deyishadi. Amerikada bu katta sharmanda. Agarda qorin bo'lsa, bu juda ham o'sha odam o'zini sog'ligiga qaramas ekan, u demak yugurmas ekan, u demak sport zaliga bormas ekan va bu narsaga munosabat nihoyatda negativ. Lekin Otabek, men o'zim ham aynan Amerikaga safarim chog'ida ko'rganman, u yerda qorin qo'yganlar juda ko'p bo'lgan. Chunki ularning taomlari ko'proq o'sha sizga aytgandek fast food boshqa. Ular nafaqat qorin qo'yadi, ular butun semirib ketadi. Chunki fast foodning effekti shundan iborat. Bu narsa tarixiy, o'tgan asrning 20-30 yillarida Amerikada krizis bo'lgan paytda, buyuk depressiya bo'lgan paytda ocharchilik bo'lgan. Shuning uchun fast food degani bu tez ovqat. Bu narsani ular yaratishga majbur bo'lgan. Haligi golodomor bo'lish kerakmi yoki hech bo'lmasa haligi sog'lom bo'lmagan ovqat yeb turib, kishimizni xalq to'ysinmi degan, ular ikkinchi narsani tanlashgan. Siz ko'rgan narsa boshqa, ular hammasi mana shunday semizi bor, juda katta. Lekin agar mana shu qorin agar chiqadigan bo'lsa, o'sha qorin masalasida ular juda katta e'tiborga mana shu narsa e'tibor bilan qarashadi. Qorin iloji boricha chiqmaslik kerak. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga bugun ko'pchilik erkaklar, ayniqsa yoshlar osonning ostidan, yengilning ustidan sakrab o'tishga, yugurishga, o'tishga afzal bilishadi. Ularni o'qishdan yoki bo'lmasa izlanishdan nimalar to'sqinlik qilmoqda o'qishiga, ya'ni izlanishiga? Bilasizmi, bir rus shoirasi bo'lgan Marina Tsvetayeva degan, o'shani yaxshi gaplari bo'lgan, ulgurmoq bu muvaffaqiyat. Menimcha biz yoshlarimiz u tomonlama ham, bu tomonlama ham ulgurishga harakat qilish kerak. Chunki aynan sog'lom tanda sog'lom ruh bo'ladi va aynan siz sog'lom bo'lgan paytingizda bilimga bo'lgan e'tiboringizdan boshqacha bo'ladi. Bu narsani o'zim bildim. Shu kunlarda o'z kitobimni yozib tugatdim. Kitobimni o'sha yozishni boshlagan paytimda men sport bilan shug'ullanmay qo'ydim, chunki o'sha kitobning ichiga kirib ketdim. Qarasam, sifat pastga tushyapti va meni muharrir aytdiki,
birinisi bo'lmadim sizga dedim, nimadir kitobda sifati tushib ketyapti. Shunda o'sha sport bilan shug'ullanishni davom ettirdim va o'zimga trener oldim. Shundan keyin kitobni sifati ham ko'payib ketdi, ko'tayib ketdi. Demak, o'zimni sog'lig'imga bo'lgan e'tibor ham va ko'rib turganingizdek qorin yo'q. To'g'ri. Otabek umolganda siz jahongashda insonsiz-da, masalan, YouTube'da va Instagram ijtimoiy tarmoqlarda sizni ko'p kuzatib boraman. Ko'p davlatlarda bo'lgansiz-da, menimcha sanasangiz 52 ta. 52 ta mana sanabim turibsiz. Mana 52 ta davlatni ko'rgan inson 52 ta millat yoki fuqarolar haqida tushunchaga egasiz. Ana endi bugun erkaklar haqida gaplashyapmiz. Erkaklarni solishtirganda o'zimizni yurtimizdagi erkaklarni, xo'p, yaxshi taraflarini ham sanab o'ting. Endi biz kayfiyatimiz ko'tarilgan ozgina. Voy, yaxshi taraf deb aytdim-ku. Optimist insonsiz. Albatta. Birinchidan, aynan o'zbek erkaklardagi o'sha ichki madaniyat demak, bu narsa taqsimga loyiq. Chunki ayniqsa Amerikadagi men ko'p to'ylarni o'tkazaman va oldinlar bunga hayron qolardim. Kiyov bola, demak, o'zbek, demak, kelin yoki amerikalik yoki bir ekvadorlik yoki braziliyalik, bunaqa mikslar nihoyatda ko'p. Keyin sekingina o'sha kelinlardan so'rardim. Nimasi bilan afzal? Axir o'zingizdan hali braziliyadan ham erkaklar ko'p, u yerda hali erkaklar bilan krizis yo'q-ku. Hali demografik desam yo'q, mana shu aynan o'zbek xalqini erkaklari ayol kishiga bo'lgan munosabati, e'tibori umuman boshqacha. Shuning uchun hozirda Amerikada bu tabiiy holatki, kiyov bola O'zbekistondan, kelin bola hattoki yaqinda Xitoydan ham bo'ldi. Otabek, sizni taniganimda ixtilar esingizda bo'lsa, olib kelsinlar sizni birinchi o'tirishimizga olib kelib, sizni tanishtirgan, tanishinglar Otabek Mahkamov degan yurist deb tanishtirgan edi. Lekin u paytda siz aktyor masadingiz, boshlovchi masadingiz, haqiqatan siz hozir gapirib turibsiz o'sha optimizm borasida. Sizga qarab o'sha optimizmni o'rganadigan jihatlari ham ko'p ekan. Chunki ko'p ham bo'lmagandek sizni taniganimga. Darroda yurist, boshlovchi, aktyor bo'lib ketdingiz. Bunga qanday? Bu borada bir Bolgariyada shunaqa maqol bor. Agarda inglizcha original versiyasini eshitadigan bo'lsak, a clever calf sucks two mothers. Tarjimasi aqlli buzoq ikkita onani emadi. Shuning uchun demak, kasb borasida nafaqatgina yuridik kasb, balki aktyorlik 3-4 tasini shunaqa bo'lib qoldi ham. O'zi hayot shundan iboratki, ayniqsa ijodkorning hayoti hozirda universal bo'lmasangiz bo'lmaydi. Albert Einstein aytgandek, agar siz komfort zonasidan chiqib ketmasangiz, demak, siz rivojlanishdan to'xtab qolishingiz mumkin. Shuning uchun ham o'sha rivojlanish maqsadida nafaqatgina yuridik soha, aktyorlik, teleboshlovchilik, radio boshlovchilik, jurnalistika, blogerlik, tarjimonlik, tarixga ham qiziqasiz-da, tarixga ham ko'proq qiziqasiz, chunki o'sha kelajak yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borganimda siz ko'proq o'sha Amerikada yurgan paytlaringizda, masalan, o'sha Chicago mahallasi deb yuritardingiz, to'g'rimi? Chicago mahallasi. Endi sal hali bizga yaqinroq bo'lsin deymanda. O'zbekcha nomlarga. New York qishlog'i, Brooklyn mahallasi, Bay Park ko'chalik birlashmasi. Har bittasini tarixiga ham nazar solib, qanaqadir qiziqarli bir intervyular qolaversa, Amerikaning eng xavfli joylariga borardingiz. Hali videolar ham intervyular qildik. Eng xavfli joylariga. Keyin hamma Amerikalik o'rtoqlarim yozishdi. Qo'rqmadingizmi o'sha yerga borish? Gangsterlar bor joyga ham bordingiz. Ha, o'sha gettolarga bordik. Otabek, ana endi amerikaliklarga ham o'zimizni milliy urf-odatlarimizni ham bir tanishtirishda shunaqa bir targ'ibotlar bo'lyaptimi? Albatta. Birinchi o'rinda to'ylarda. To'ylarni olayotgan paytimda menda bitta shart bo'ladi xolos. Bizni milliy urf-odatlar bo'lishi shart. Bu degani har bir to'y albatta duo bilan boshlanishi kerak, duo bilan tugashi kerak. Albatta kelin salom bo'lishi shart. Kelin salomni amerikaliklar xuddi bir unikal shouni tomosha qilishgandek qilishadi. Telefonlarini yoqib, keyin tarixini o'rganishni boshlashadi, lekin men o'zim shunda bir qoida qilganmanki, ingliz tilida albatta tushuntirib o'taman. Aytib berasiz. Qayerdan kelgan bu? Uni o'zi ma'nosi nimadan iborat? Mohiyati nimada? Shuning uchun hattoki o'sha karnay surnaylar nima uchun bo'ladi? Demak, targ'ibot ishlari aynan milliy urf-odatlar bo'yicha juda ham katta. Xususan Nyu-Yorkda, Nyu-Yorkda, demak, Pensilvaniyada, hamda Florida va Tennesseeda va Kaliforniyada. Shu Tennesseeda to'g'risida gapirmoqchi edim. O'zbeklar juda ham ko'p u yerda chunki. O'zim ham borgan paytimda o'sha Tennesseeni Nashville shahrida to'y bo'lib qolgan. Endi mehmonga borganman. Uyda o'tiribsan, yur Shuhrat, birga borgan, mehmon bo'lgan. Hech bo'lmasa o'sha yerda boshlovchilik qilgan deyishgan. Borgan o'shani ko'rganman. O'zbeklar o'sha yerda haqiqiy o'zbek urf-odatlarini saqlab qolishgan. Siz aytayapsiz, hozir Nyu-Yorkdagi o'sha megapolisda balkim bordir, u yerda chet davlatlardan mehmonlar ishtirok etgandir, lekin Tennesseeda har bir mehmon o'zbek bo'lgan, qadriyatlarini sevgan, o'sha yerda chuchvaralarni ko'rganman, somsalarni ko'rganman, toralarni, hattoki o'sha to'yga boradigan toralarni. Nyu-Yorkda shunday ko'chalar borki,
3-ta, 4-ta o'zbek restoranlari yonma-yon turadi. Shuning uchun ba'zida mendan so'rashadi, sog'inmaysizmi milliy ovqatni? Men aytaman-ki, O'zbekistonni sog'inaman, lekin milliy ovqatni sog'inmayman, chunki u yerda bizda raqobat nihoyatda kuchli. Eng zo'r oshpazlarni olib qo'yishgan, boshqa shahardan kelib O'zbekistonni ovqatni sog'inishgan paytda Nyu-Yorkga kelib, demak, o'sha ovqatlarni bemalol yeyishadi. Nima uchun shuncha ko'p restoranlar desam, agar bittasi yoqmasa, demak, xuddi Ozoda Nursaidovan ashulasidek, sen bo'lmasang boshqasi ikkinchisi kirib ketishadi. Otabek aka, albatta siz bilan juda ham ko'p suhbat qurishimiz mumkin, chunki men sizni bir ma'lumotlar bazasi bir deb tasavvur qilaman-da. Masalan, qaysir viloyat haqida gapirsak, o'sha viloyat haqida qanaqadir sizda bir ta'rif kelib chiqadi yoki qaysir daraxtni gapiradigan bo'lsak, unga ham sizda gap topiladi. Umuman olganda siz bir katta ma'lumotlar bazasiz. Va avvalo kelganingiz uchun rahmat. Chunki o'tgan safar kelganingizda ham taklif qilmoqchi edik. Xizmat safaringiz qisqaroq bo'ldi, qaytib ketdingiz va nasib etgan ekan bugun siz bilan ko'rishdik, ayniqsa studiyamizda va tajriba almashdik Amerikadagi sog'lom turmush tarzi haqida o'zingizdan iliq ma'lumotlarni eshitdik va qadrli muxlislar, hozirgina Otabek Mahkamov aytib o'tdilar, o'sha amerikaliklarni o'zlari ham o'sha fast foodni yaratgan insonlar ham buni zararligini albatta e'tirof etishyapti. Shunday ekan, mana shuni eshitib turibsiz va bunga amal qilasiz va qanaqadir munosabat bildirasiz degan umiddamiz. Kecha Rahimjon, men chet elga birinchi marta chiqqan paytimda kecha oyimdan shunaqa bir aytganlar, oyim va'da bergin, hech qachon fast food yemaysan. Biz borib, mana haligacha fast food yemayman. Endi ijtimoiy tarmoqlarda ko'proq kuzatamiz. Yeyapsizmi yoki yo'q? Yo'q. Otabek, menimcha bu hali hammasi, chunki qiziqarli suhbatlar hali oldinda. Balkim ketishdan oldin yana bir taklif qilarmiz, yana o'shanda suhbatimizni davom ettiramiz. Bilasizmi, men uchun O'zbekiston telekanali va xususan Oydin hayot ko'rsatuvi tarixiy, chunki ijodimning ilk namunalarini aynan shu yerda boshlaganman. Chunki aktyorlik o'z yo'liga, yuridik soha o'z yo'liga, lekin bilasizlar, televideniyaning sehrli kuchi bu boshqacha, ayniqsa davlat telekanallarida. Shuning uchun meni eng birinchi chiqishim davlat telekanallarida aynan shu yerda bo'lgan. Shuning uchun men hamisha mana shu telekanalni, qolaversa mana shu ko'rsatuvni ijodkorlaridan minnatdorman. Fursatdan foydalanib, ushbu ko'rsatuvni butun jamoasiga o'z chuqur minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Xudo xolasa, yaxshi kunlarda mana ham xizmatingizda bo'lishni nasib etsin. Demak, bizga aytilgan mana shu iliq tilaklarni ijtimoiy tarmoqlarda ham kutib qolamiz. Bugunni o'zida. To'g'ri. Aziz muxlislar, shuning bilan bugungi dasturimizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib borilayotganligini aytib o'tamiz. Xulosa sifatida eslatamiz. Muvaffaqiyat, omad o'z-o'zidan kelmaydi. Unga faqat izlanish, mehnat orqali erishishingiz mumkin. Albatta, qadrli muxlislar, bugun ham sizlarga kerakli, foydali tavsiyalarni berishga harakat qildik.